Bu retseptni siz hali hech qayerda ko'rmagansiz. Bugun sizlar bilan quymoqli shaurma tayyorlaymiz. Ishimizni qizib turgan yog'da yupqa to'rg'algan go'shtimizni qovurishdan boshlaymiz. Tuz, murch, chesnok solib yaxshilab aralashtirib, yana ham yumshoq pishishi uchun soya sosidan solib qovurishda davom etamiz. 10 daqiqa qovurib, past olovda 10 daqiqaga dimlab qo'yamiz. Bu orada salat uchun iceberg karami yoki salatni list, qizil bulg'or qalampiri, pomidor va bodringni videoda ko'rsatilgandek shaklda to'rg'ab olamiz. Tuzini sozlab, xohishga ko'ra zaytun yog'i qo'shib, aralashtirmasdan chetga olib qo'yamiz. Quymoq uchun alohida idishda tuxum, sut, tuz va shakarni aralashtirib, erigan sariyog' unni solib aralashtiramizda massamizni tayyorlab olamiz. Quymoq xamiri blinchiknikidan sal quyuqroq bo'ladi. Qizib turgan tovaga sariyog' solib, quymoqimizni quyib, o'rtacha olovda 15-20 daqiqa pishirib olamiz. Teskari tomonni o'girib, yumshoq pishgan go'shtimiz, salat, tabga ko'ra mayonez solib, pergament qog'ozda rulet qilib o'raymiz. Yoniga sous mayonezlar qo'shib yesa bormi? Bu shaurmaga 4 ta odam bemalol to'yadi. Hali lavashdan tayyorlamasdan siz ham quymoqdan tayyorlab albatta yeb ko'ring azizlarim.